Avtomashina boshqaruvi davomida bunday qoidabuzarlik holatlarini ko'p bora guvohi bo'lgansiz. Siz bunday holatlarda qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 20 sentyabr kunidagi yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi huquqbuzarliklarga qarshi kurash samaradorligini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 747-sonli qaroriga asosan siz transport vositangizga o'rnatilgan video registratorlar, shuningdek, video kuzatuv va tasvirga olish texnika vositalari orqali hamda mobil qurilmalar orqali qayd etilgan qoidabuzarlik holatlari to'g'risidagi video yozuvlarni video.yhxx.uz saytiga yuklash orqali hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'muriy amaliyot markazlariga yuborishingiz mumkin. Ushbu saytdan foydalanish juda oddiy. Dastlab kompyuter yoki telefon qurilmangiz orqali brauzer dasturiga kirgan holda qidiruv sahifasidagi video.yhx.uz saytiga kirib, o'zingizga tegishli bo'lgan telefon raqamingizni kiritasiz. Shundan so'ng SMS xabarnoma ko'rinishida kelgan tasdiqlash kodini kiritasiz. Ro'yxatdan o'tish oynasi ochiladi. Keyingi bosqichda esa o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni va yashash manzilingizni to'liq kiritib, yuborish tugmasini bosish orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng ochilgan oyna orqali qoidabuzarlik tasviri aks ettirilgan video yozuvlarni yuklab olasiz. Keyingi bosqichda esa qoidabuzarlik sodir etgan transport vositasining davlat raqam belgisini kiritib, tegishli qoidabuzarlik turi tanlanadi. Shundan so'ng qoidabuzarlik sodir etilgan vaqt hamda ma'muriy hududiy birlik tanlab olinadi. So'nggi bosqichda esa rag'batlantirish turini tanlash orqali qoidabuzarlik sodir etilgan video tasvirlarni saytga yuklashingiz mumkin. Unutmang, ushbu yo'nalishda aniqlangan qoidabuzarliklarni video.yhx.uz saytiga yuklash orqali yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda yo'l transport hodisalarini oldini olishga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.